videoni uzilib qolgan qismi uchun aytamiz. U yerda oxirgi gapimiz bo'lgan bunday bo'lgan, ya'ni JIT kompilyatorning xotirasida o'sha write line kod bo'lgani uchun qaytib boshqa assemblyga borib o'tirmaydi-da, tayyor kodni, ya'ni native kodga o'zgartirilgan koddan foydalanadi. Bu ancha performance jihatdan foydali, ayniqsa katta dasturlarda bitta metod qayta va qayta chaqiriladi. Shuning uchun boshqa assemblylarga borib, uni native kodga o'zgartirishga ehtiyoj qolmaydi. Ya'ni PHTK va PHTK plus headerida qaysi ma'lumotlar saqlanadi? To'g'ri aytsam, uni bilmadim, sizga PHTK headerlari haqida o'qimaganman. Men o'tgan darsda tushuntirdim-ku. O'qib chiqish kerak. Bola, bu mavzularni 100% yodlab olish kerak shu payt. Agar hozir yodlamasangiz, keyin misol uchun keyinni o'zini o'rganadigan narsasi bor-da. Misol uchun OP'ga o'tganimizda sizda klassda yaratishni o'rganasiz, interfeysda boshqa-boshqa narsalarni o'rganasiz. Hozir esa aynan mana shunaqa elementar bilimlarni chuqurlashtirilgan variantini o'rganishlaringiz kerak. Chunki sizlarda bilmaysizlar, ertagi intervyuda intervyu qilayotgan odamlar chuqur ketishi mumkin. O'zi aslida PHTK, PHTK plusga hech kim qiziqmas. Hech qanaqa foydasi yo'q sizlarga, lekin ertaga misol uchun sizlar junior bo'lib topshirasizlar, menda xuddi menda bo'lgan ish sizlarda bo'lishi mumkin. Nima bo'ladi? Qanaqadir senior keladi-da, sizlardan so'raydi. Xo'p, hello world yozsam nima bo'ladi deydi. Keyin siz aytasiz, misol uchun CLR-larni hammasi bilan tushuntirib berasiz. Keyin kiradi. CLR nima hosil qiladi deysiz. Yoki CLR-ni vazifasi deydi. CLR-ni vazifasi deysiz, ildan native kodga o'zgartirish. Xo'sh, il nima deydi? Il qanday hosil bo'ladi deydi. Il deydi, siz aytasizki, il ha compile bo'lgan payt fayl yaratiladi. O'sha faylni ichida managed module deyiladi. Managed module-ni ichida il bo'ladi. Xo'p, management module'ning ichida yana nima bo'ladi deb so'rash mumkin sizlardan. Keyin aytasizlar, agar bilsalaringiz, davom etib ketaverasizlar, kichik bo'limgacha oxirgacha tushuntirib berib bilasizlar. Agar bilmasalaringiz, misol uchun siz CLR'da to'xtab qolsangiz bo'ldi, bilimini chuqurligi shu ekran deydi. Aynan ba'zi intervyuerlar sizlarni qancha chuqur bilishlaringizni tekshirishni xohlaydi. Misol uchun unga sizni oldinroq bergan javoblaringiz yo'qadi, sizning portfolioingiz yo'qadi, hammasi zo'r ishga olindingiz. Uni xayolida sizga aytmayapti buni, lekin sizni qancha chuqur bilishingizni o'zi uchun bilib qo'ymoqchi, chunki keyinchalik u siz bilan ishlaydi. Keyinchalik u siz bilan ishlayotgan paytda sizni qanchalik chuqur bilishi, siz haqingizda qancha ko'p ma'lumot bilsa, u sizga vazifa berishda, nagruzka berishda, texnik qanaqadir ya'ni murakkablikdagi tasdiqlab berishni o'zida nima qiladi, o'rganib oladi. Shu uchun bu narsalar kerak. Tushunyapsizlarmi? Xuddiki o'tgan basicsimizda GitHub'ni asoslarini o'rganish bir maqsadimiz bo'lganidek, bu yerda ham C# qanaqa ishlaydi, nima narsalari bor degan, hamma terminologiyalari degan narsalarni o'rganish bu bizani hozirgi bo'limimizning asosiy maqsadlaridan. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun har birta dars muhim hozir. Chuqur o'rganib, chuqur tahlil qilib boringlar. Abdullo, sizga savol. PHTK nima? PHTK headerning ichida nima bor? PHTK plus nima? PHTK plus kompyuter protsessori nimasi? Ya'ni xili deydi. Desey bo'ladi. 32 ga 64 deb bo'ladi. O'shanga qarab turib bizga nimani tarjima qilib beradi? Kompyuter tushunadigan, ya'ni 32 bo'lsa 32 ga tushunadigan qilib tarjima qiladi o'zini kodiga, mashinaga qilib beradi. Agar 32 plus bo'lsa, o'sha 64 yoki o'shanga o'xshagan nima o'zi tushunadigan holatiga o'girib beradi. Ya'ni nimani, type'ini saqlaydi. To'g'ri.
Yana nimadir saqlamasdimi? Yana bittini saqlardim. Yana bitta narsa saqlardi yana. İsmini kim yapmıştınız? Bu dastur kanaka dastur ekanligini tipini saklaydı. Type dedisku. İkide tur eken karen. İkide tur eken. Bittesi kompüterini, arxitekturasını turu. Bittesi ise dasturunu kanaka interfeyske ega ekanligini turu. U GUI mi, QUI mi, DLL mi? Düşündünüz mü? Ha, Queen Queen. Ha, böyle düşündünüz de. Hocaklar videonu görüp çıktınız mı? Yok, elbette hala vaktim olmadı. Yaşlar görüp çıkayım, bana şu muhakkak kılıyorken yaşlarımız var yani. Zor, zor nasıl kılarken. İşte Azbek Saatif, sizge savun. GUI, QUI ve DLL'ın farkını ayıp verin. Uman özü dasturla iki kıl böyledi de geldik. Executable ile DLL. Aval bana şu hakkı da. Yine GUI, QUI gördük çünkü. Executable dasturlar bu boşlar böyledi. Yani özü kompüterde özü de işte boşlar böyledi yani dasturlar. Doğrudan doğru boşlar böyledi yani dasturlar. DLL yani Dynamic Link Library. Bu başka bir dasturcuya yordamçı bulgen, koçuncu dasturlar onların işleştiği oradan belirgen de ayarlar. Bu DLL sözüm ben sanırım bir neçe file'larını, funksiya, kodlarını cemlegen kutup ona. Misal ayetin? DLL ya misal. DLL ya misal. Tayyor kod qayerda ishlatamiz? Oddiy hello world desak, qaysi tayyor koddan foydalanamiz? A console write line. Console write line shu boshqa DLL'dan keladigan kodga misol bo'ladi. Endi qayerdan keladi desa, system DLL'dan keladi. System DLL. System tepada using system deymiz-ku. O'sha use systemdan foydalan degan. Şunaki DLL file'lar üçüncü tamon üçüncü tamon üçün cüde faydalı bölgen dasturlarında boşlar işte kirek yuladigen cüde faydalı tuana söylenedi. Ben de GUI bulan QUI'ni farkına edeyim. C U I G U I. GUI, Graphical User Interface. Foydalanuvchilar grafik boshqaruvi. Interface yani. GUI ise Character User Interface. Belgiler boshqaruvi. Belgiler bilan boshqariladi. Misol ayting. Masalan chark kutubxonasi chark yuzi. Yo'g'i. GUI da misol uchun men Skype GUI bo'lib biladi, ya'ni graphical user interface bor. Misol uchun Skype tartib o'z bu GUI bo'ladi, ya'ni foydalanuvchi grafik yordamida boshqarishi mumkin. GUI esa masalan mana bu o'zimizda kompyuterda o'rnatilgan terminallar. Terminal bo'ladi, hozir. Yana bitta men zamonaviy misol topdim. Chat GPT ham QUI hisoblanar ekan. Ya'ni unga hech nima kerak emas-ku. Oddiy box qo'yilgan, yozib enter bilan boshlasangiz bo'ladi. Shu QUI der ekan uni. Xo'p, yaxshi. Menga Jamshidbek qisqacha qilib
Console write line hello world degan buyrug'im qanaqa qilib ekrangacha chiqishini safarda aytib bering. Xo'p, agar biz console write line hello world qilib uni run qiladigan bo'lsak, birinchi compiler uni intermediate language ga ko'chiradi. Ya'ni hech qanaqa xato bo'lmasa, agar unga ko'chiradi. Undan keyin u to'g'ridan-to'g'ri ishga tusha olmaydi. Undan keyin ham uni machine code ga ko'chirish kerak. Ya'ni native code ga. Uni bizga CLR qiladi, ya'ni common language runtime. U JIT compilator orqali machine code ga ko'chirib beradi va shunda kompyuterimiz, ya'ni hardware u kodni tushunadi va bizga hello world chiqarib beradi. Endi shu yerda yaxshi tushuntirdingiz, zo'r. Menga yo'qdi, faqat o'zini terminologiyalarni qo'shishga harakat qiling. Ya'ni aytasizki, hello world yozdik, kompilyator uni sintaksisini tekshirdi. Kompilyatorning ikkinchi vazifasi high level, ya'ni yuqori, ya'ni C# tilida yoki boshqa tilda yozilgan kodni managed modulga ko'chirib berish. Ko'chirib berdi. Managed moduldagi il kod keyinchalik CLR tomonidan olinib, o'sha paytning o'zida JIT compilator aytdiz yordamida native kodga ko'chiriladi, keyin o'zingiz aytganingizdek to'g'ri bo'ladi. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan bitta yagona qo'shimcha managed module degan terminologiyani qo'shing demoqchiman. Endi qarang, managed module degani bugungi mavzuni. Xo'p, men hammani savol javob qildimmi? Azizbek Abdullo, Jamshidbek Zafar. Jasur sizdan so'radimi? Boshida. So'radi. Qarang, o'tgan darsda qisqacha takrorlab oldik. Xo'p, mana bu yerda aytib ketdikki, bu managed code dedik-a. Yoki bugun nima dedim? Managed module dedim. Ya'ni bu boshqarilgan, nima? Bo'lim. Lekin bu managed module qachon yaratiladi desam, misol uchun bizda bitta fayl bo'lsa, loyihamizda bitta fayl managed module bo'lib biladi. Ikkita fayl bo'lsa, ikkita managed module bo'lishi mumkin-da, ya'ni modullarga bo'lingan, fayllarga bo'lingan ko'rinishda yoki umuman o'zi kompilyator qanaqa xohlasa, shunaqa bo'limlarga bo'lib chiqaradi. To'g'risimi, nimaga asoslanib modulga bo'linishi haqida ma'lumot topa olmadim, lekin aytish mumkinki, bo'limlarga bo'linar ekan. Bo'limlar yig'ilib esa nimaga assembly'ga tenglashar ekan. Ya'ni sizda mana bunaqa bir nechta modullar bor. Ularning hammasi yig'ilib manage nimaga teng bo'ladi? Assembly'ga teng bo'ladi. Ya'ni assembly degani nima? Yig'indimi? O'tgan darsda sizlar bilan ko'rib o'tgan edikki, calculator mana bu yerdagi bin dan topishimiz mumkin ekan deb. Mana bu yerdagi calculator.exe bizani assembly bo'ladi. Ya'ni managed module bo'ladi degandik. Bugun aytamizki, bu hamma modullarni yig'ilgan bir assemblysi deymiz. Tushundingizlarmi? Assembly degan tushuncha kirdi yangi. Ya'ni har bitta loyiha o'zini assemblysi bo'ladi. Ya'ni yig'indisi bo'ladi. Shunda men misol uchun bu loyihani yoniga qanaqadir DLL loyiha qo'shadigan bo'lsam, uni o'zini bin papkasida assemblysi bo'ladi, calculatorni o'zini assemblysi bo'ladi. Bir nechta assemblylar yig'ilib nima bo'ladi? Butun bir loyihani yoki ingliz tilida aytganda solutionni tashkil qilar ekan. Shunda kelinglar mana bu narsani chiroyliroq ko'rinishga keltiramiz. Managed module yig'ilib
feedback hammasi yig'ilib bo'lar ekan. Assemblylar yig'ilib bir nechta assembly'lar yig'ilib bitta solution hosil qilar ekan. Yechim deydi tarjimasi, lekin umuman olganda bir katta dastur desak ham bo'ladi. Endi sizlarga real loyiha nimasida ko'rsataman. Tartib misolida. Xo'p, ko'rib turganingizdek, mana bu bu bir butun yechim, tartib yechimi. Buning ichida API, infrastruktura va unit degan ko'rib turganingizda 3 ta assembly bor ekan. 3 ta assemblyni 3 ta loyiha deyishingiz mumkin. Bu yerda bittasi misol uchun konsol loyiha, bittasi testlash loyihasi, bittasi esa API loyihasi bo'ladi. Ya'ni 3 ta assembly bitta solutionni tashkil qilib turibdi. Tushunyapsizlarmi? Azor bo'ladi tushundim. Xo'p. Hozir biz oddiygina hello world deb yozsak bitta assembly bo'ladi deyishingiz mumkin, lekin u boshqa assemblylar bilan reference qilib ular bilan ham ulashishi mumkin. Nima uchun? Chunki konsol boshqa assemblyda joylashgan. Uni olib kelish ham kerak bo'ladi va unga ulanishni mana bu yerda metadata headeri o'zida saqlaydi. O'sha managed code'ni ichida metadata aytadiki, mana bu assembly'ga borsang, writeline degan metod bor. O'shani men o'shanga bog'liqman degan ma'lumot bu yerda saqlanadi. Xo'p, shunda demak, bizning solutionimiz o'zimizning assembly'lardan va tashqi assembly'larga referensdan tashkil topgan bo'lishi mumkin ekan. Tushundingizlarmi? Murakkablashib bunaqa qiyin tushuntirmayapmanmi? Bugun bitta sodda dasturni ko'ramiz. Sodda dasturimiz nimadan tashkil topgan? Void, static void, main, oddiy mana shu metodimiz bor. Qaranglar, har bitta executable, har bir executable ni bilasizlar uchun dastur main funksiyasidan kirib ishlashni boshlaydi. Bu demak entry point, kirish nuqtasi ekan. Xo'p, endi my console nuqta write line hello world
console nokta write line goodbye deb yozsam ana shu qanaqa ishlashini bugun muhokama qilamiz, shundan keyin darsimizni tugatamiz. Ya'ni bugunga boshqa mavzu o'tilmaydi, savol-javob qilamiz, boshqa qilamiz, lekin bugungi darsimizning maqsadi aynan mana shu ikkita console write line qanaqa ishlashi, qayerda nima bo'lishi haqida bo'ladi. Qaranglar. Aslida bizani yechimimizni mana bu tepadagi kod, mana solution deb yozdik-ku. Shunga tegishli desak ham bo'lar ekan. Ya'ni bizni bu kelinglar biznikini yashil qilib qo'yamiz. Birovlarnikini esa ko'k qilib qo'yaylik. Xo'p, ko'k bu bizni sistema, bizni bog'liq bo'lgan boshqa assembly. Buni system assembly deyish mumkin. Ki bu yerda console yozgan paytimiz sistemni DLL-ga bog'liq bo'lamiz, to'g'rimi? Bu bizniki, o'zimizniki, misol uchun calculator. Calculator-ni assembly-si. Loyihani o'ziniki, konsol loyihani. Endi shunda static main'dan kirdik. Bizda qanaqadir il kod bor. Endi CLR qanaqa ishlash haqida, just in time compilation haqida gaplashamiz. Xo'p, kirdik bizda konsol write line hello world'ni il ko'rinishida turibdi. Xo'p, git compiler qaraydi. Xo'p, bu kodni managed module ko'rinishida bo'lsa, managed kod bo'lsa, demak buning P32 mayli u kompyuter arxitekturasi o'zi moslaydi. CLR headerlar bilan o'zi CLRga yetib keldi. Metadatasiga qaraydi-da, o'zini turi emas bu. Console bu reference set, ya'ni bog'liq tip. Console'ni qayerda turgani, qaysi assembly'da turganidan xabari bor. Boradi, aytilgan metadatadan ko'radi-da. Demak, console o'sha console tipini topib oladi. Birinchi navbatda console tipi, ya'ni mana shu turiga bora oladi va uni ichidan mana shu argumentdan tashkil topgan to'g'ri metodni, mana shu funksiyani qidirib topadi. Keyinchalik endi qaranglar, hozir bu maindan chiqib ketgan, o'zi boshqa assemblylarda yuribdi. Boradi-da bizani mana shu yerga bor degan referensimizni joyiga o'sha kodni, write line kodini machine kodga, mana bu ikkalasidan, mana bundan foydalangan holda machine kodga, ya'ni 01 larga ko'chirib, o'sha adresga joylab qo'yadi. Demak, borib boshqa assemblydan o'sha write line kodini olib keldi va adresini biriktirib qo'ydi. O'zini esa alohida xotira ajratib, native kodni o'sha xotiraga saqlab qo'ydi va xotiraga saqlangan adresni mana bu yerdagi reference type'ni adresi bilan almashtirib qo'ydi. Endi u adres, ya'ni web assembly system assembly'ga bormaydi-da, o'zi yaratgan xotiradagi adresni ko'rsatib turadi. Qaytadi main'ga. Endi u main CLR'ni ichi o'zi ajratgan xotirani borib o'sha yerdagi funksiyani ishga tushiradi. Tushunyapsizlarmi? Ishga tushirganda bo'ldi, mana shu parametr bilan ishga tushdi. Va bu bir qator bajarildi. Endi keyingi qatorga o'tamiz. Keyingi qatorda ham xuddi o'sha metod bor, faqat boshqa o'zgaruvchi bilan chaqirilyapti. Endi nima qiladi CLR? Just in time o'sha paytni o'zida yana o'sha metadataga keladi-da, qaraydi. Bu bizaniki emas, lekin reference type boshqa assembly'ga borib kelishi kerak. Lekin undan oldin tekshiradi, o'zi mana xotiramda avval bu metod bilan ishlangan edimi deydi.
ve ha degan javob kelsa, demak boshqa assemblyga borib turmay, xuddi o'sha oldin yaratib qo'ygan xotirani adresini o'zgartiradi. Ya'ni xotirani adresiga o'zgartirib qo'yadi va yana qaytib mainga qaytiladi va main uni o'sha adresdan bu endilikda yangi parametr bilan xuddi o'sha o'zgar, ya'ni metodni ishga tushiradi. Bu bizga nimaga imkoniyat beradi? Bu ya'ni JIT kompilyatorimiz boshqa assemblerlarga har safar murojaat qilinganda borib kelmaslikni ta'minlaydi. To'g'ri, birinchi martaga ozgina vaqt ketadi, lekin keyingi xuddi o'sha metod bilan ishlash oson bo'lib ketadi. Ya'ni chunki u kod bizda native kodga o'girilgan holda JIT kompilyator